Assalomu alaykum aziz muxlis. Medvedev Shvetsiya va Finlandiyaning NATOga qo'shilishi oqibatlarini ogohlantirdi. Shvetsiya va Finlandiya NATOga a'zo bo'lish imkoniyatini hayvoniy jiddiylik bilan muhokama qilmoqda. Alyansning o'zi ularni eng qisqa vaqt ichida va minimal byurokratik protseduralar bilan qabul qilishga tayyor. Amerika Qo'shma Shtatlari Shimoliy Yevropa vakillari o'zining welcome'ni tom ma'noda barcha dazmollardan ham e'lon qilmoqda. Shunchaki yengil bilan ta'kidlanki, darhol qabul qilamiz deb yozgan u bugun 14 aprel kuni ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida. Medvedev bu Rossiyaning rasman ro'yxatga olingan dushmanlarini ko'payishini anglatishini ta'kidlagan. Moskva bunga qanday munosabatda bo'lishi aniq deb qo'shimcha qilgan mansabdor. Hissiyotlarsiz sovuq bosh bo'lgan NATO tarkibidagi qancha davlat 30 yoki 32 umuman biz unchalik muhim emas. Ikkitadan ko'proq ularning ahamiyati va aholisini hisobga olsak katta farq bo'ladi dedi u. Shu bilan birga Xavfsizlik kengashi raisining o'rinbosari agar Ukrainaga maxsus operatsiya bo'lmaganda bu mamlakatlarning NATOga qo'shilishi masalasi umuman ko'tarilmas edi. Ramazon oyiga eng kattasi ketgani e'lon qildik va mana bu ajoyib do'llarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlab olish. Undan tashqari o'limdan qadartga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zi nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng kattasi kitga Ramazon oyida hozir oling.